Barchaga assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bu Oripov Orbi filmlar kanali va bugun bir challenge qilmoqchiman, ya'ni try not to laugh, ya'ni kulmaslikka harakatga kulib raso qilib qo'ymaydigan challenge. Oddiy emas, noodatiy qilaman. Menda 5 ta jon bor. Mana bu yerda meni 5 ta jonim chiqdi, adashmasam. Har bir kulib yuborganimda bittadan jonim kamayib boradi va videolarni tanlovi bo'yicha men ukam, adashmasam, menga juda ham ko'p Instagramdan kulgili videolar tashlagandi. O'shalarni ko'rib chiqamiz. Kulgili bo'lsa kulaman, kulgim kelmasa kulmayman. Harakat qilaman kulmaslikka, 5 ta jonimni yo'qotib qo'ymaslik uchun. Okay, birinchi video. Tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que essa, que essa, que essa, que essa, que essa é caô. Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Vai, vai, vai que essa, que essa, que essa, que essa, que essa. Okay, da, yomon kichik, bitta jonim kamaytirding. Okay, rahmat, Nurbek. Navbatdagi video. O'zing bilan o'zing o'tiribsan, zerikayotgan akang. Okay, da, bunda menga Nurbek alam qilib tashlagan, shunaqa vaziyatda endi o'ziga ham bo'lganda boshini o'tgan tashlagan. Kulgili emas, kulmam. Navbatdagi video. Magic City qurollari. Yomg'ir chaqirish marosimi. Okay, no, not funny. Aka haqida yana bir video tashlaganga o'xshaydi. Meni katta akam hozir deydi. Endi men o'zicha o'zim tasavvur qil. Okay. Unchalik emas. Bekor qilyapmanmi deyman-da, hozir aka ukalik sirlarni butun hozir ommaga ma'lum qilib qo'yamiz. Navbatdagi video. Yolg'on gapirganini aniqlaydigan chet elda uskuna deydi. Ha, yurak urishiga qarab yolg'on gapirgan. Okay. Koreya xos bir xudo haqqi non ursin, til tortmay o'lay. Buxoroda Baxxida deydi. Bizda Oqsay degan joy bor, o'sha yerda sezon paytlari savdo zo'r ketadi-da, ularda zo'r ko'p kishi pul qilsa bo'ladi, ular sezon ursin deydi. Okay, da, tan olaman, qo'rqinchli. Kulgili. Okay. Navbatdagi video. Oh, bu lekin agar ziyon bermayotgan arilar bo'lsa kerak emas ish. Agar ziyon berayotgan arilar bo'lsa, jinoyatchi arilar bo'lsa to'g'ri qilyapti-yu. Lekin nima uchun bu video menga tashlagan, bu kulgili emas-ku. Okay, oxirigacha ko'r birinchi denglar. Ha, типа bu dron o'zini o'zi portlatib yubordi, to'g'rimi? Navbatdagi video. Okay, no, not funny. Kulmam. Navbatdagi video. Ikkinchi marta bilan o'z bir marta siygan gitmaymi? Navbatdagi video. When suddenly, Larry. When suddenly, Larry. Okay, lekin mana shu pishakni yana bitta shunga o'xshagan bir pishak bor edi. Qora pishak turadi. Unda qozoq chiqadi. Shunaqa mem qozoqcha ovoz chiqadi. Shunaqa mem. Mana shu pishak turadi-da. "Ey, sen o'sirib qo'ydingmi?" deyman bir deb. O'sha sen, lekin bu men bu videoga kulmam, bolalar. Kim yutadi? Who would win 100 unarmed men or a 100 ta qurolsiz erkakmi yoki bitta gorillami deydi. gorilla? Or Yoki Larry? Larrymi? Who Larry. would win 100 unarmed Larry, конечно, yutadi, lekin bu kulgili emas. Okay, yana bir video. Jahli chiqqanda, kulayotganda, qo'rqqanda, fokus qilganda deydi. A person who thinks all the time has nothing to think. Okey. Qiyin bo'ldi, lekin kulmadim. Navbatdagi video. Kecha sensiz yotolman. Ha. Seni boshdan Okey. Navbatdagi video. Oh, no, la polizia, no. Oh. Oh, bu juda og'riqli video, lekin to'g'risini aytsam. Mana men ham shunga to'ppa-to'g'ri mos kelib turibdi. Navbatdagi video. Sensiz yotolman. Seni boshdan otolman. Ishongan Bumblebee mana. sensiz. Okey. Da o'sha vaqt trend vaqtlar tashlagan ekanda, men tekshirmabman ekan. Navbatdagi video. Stay away for too long. Don't go. Don't stay away for too long. Og'zi ham bir xil tushadi. Navbatdagi video. Не говори, как все, ты не такой. Хотя и хочешь им быть. Для них ты... Не говори, как все, ты не такой. Nimasi kulgili buni? Хочешь им быть. Для них ты... Не говори, как все, ты не такой. Okey. Navbatdagi video. Sizlar bilan ko'tni qisish haqida gaplashamiz. E? Ko'tni qisish tibbiy tomonlama qanaqangi foydali ekanligini tushuntirib beraman. Kuniga orqa teshikni 15 martadan qisib, bir necha marotaba takrorlasangiz, bu tez bo'shanishni oldini oluvchi mashq hisoblanadi. O, Bu hazil emas, bu tibbiyot. Bu mashqning nomi Kegel mashqi deyiladi. Kegel Ko'pchilik mashqi. erkaklar qiladigan shikoyat bu aloqa sifatining yaxshi emasligi. Okey, aka, rahmat. Kegel mashqini kanda qilmaymiz. Navbatdagi video. Mala fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala. Porque no me aguanto grama de nada. No si vienes. Bu nima menga tashlang, Nurbek? Senga o'xshaydi deb tashlaydi bir xil betlar, bir videolarda rasmlar. Menga o'xshamaydi bu. Yo. Yo, o'xshamaydi menga, o'xshamaydi 100%. Yo, bu ham menga o'xshamaydi. Menga nima tashlagansan, Nurbek? Navbatdagi video. Men to'g'riman. I'm dating Ladyboy. Men and I Ladyboy bilan uchrashaman va men think I'm hech gay. qachon I'm gayman deb o'ylamayman. attracted to Men Jimmy. She Chinniga yaxshi ko'rib qoldim. Demak, Ladyboy looks syurprizlari like a bor qiz woman. bola. She's very beautiful. U She's juda ham very chiroyli, u How juda does ham it make me ayolga gay? o'xshaydi. Gay as fuck, bro. Ha, to'ppa to'g'ri, aka. Aka, navbatdagi video. Birov buni kutmagan edi. Nimani? Ana pashshami deymi, odam terisda turibdi. Qanday bir skrimerga ham o'xshadi. Oy, yuragim sal jiz etdi. Navbatdagi video. Rembo. Rembo, bu senmi, Rembo? Okey, menga mana u kommentariyada giflar yoqmayapti lekin. Yana bitta video. Yes, people. So today, Ha, bolalar. Everyone's wanting to do, and I'm quite Biz bugun ko'pchilik taklif qilgan Surströmmingni yeb ko'ramiz demoqchi adashmasam. Open. Buni ochishga harakat qilaman. Surströmming? Get it cracked open. Oh! What? Ichidan bir narsa portlab chiqib ketdi. U achigan bo'lsa kerak, u achimagan bo'lsa ichidan bir narsa bitib otilib chiqib ketmaydi-yu. Da, konkretно achigan u nima uchun bu deyapti bular. Oh. Oh. Can it out? You can't. Go on, squad it. Squad it. Bear grills it. Bear grills it, man. Ne, odam nima kerakanda o'zini qiynab. Oh, oxirigacha ko'ramiz degan video ekan. Po'tir po'tiri, so'kal po'kali bo'lsa tillo, yo'tali bo'lsa, kasali bo'lsa, uhu desa ham olmaniki. Ha, ya u ilinganlik. Harom boshqatdan oling iflosni. Og'zingga Mening bratim kechasi 2da yutqizgandan keyin o'yinda deb ukam tashlagan. Menda qilmayman-ku. Menda qilmayman-ku. Yo'q, qilaman. Bilmam, Mobile Legends o'ynagan vaqtlarim qilaydi. Bu nima menga nima buni tashlang? E? Oh. Ko'rganim yo'q-ku. Ko'rganim yo'q-ku. Okay. How old are you? بهم گفته نیمه آدم. Alo. Boshida juda cringe edi, lekin to'g'risi. Ba'zi jo'ralaringga yoki tanishlaringga shunaqa video jo'natsalaring, o'ylamanglar, u sizlarga kulgili bo'lishi mumkin, lekin boshqalarga kulgili bo'lmaydi ba'zida. Endi men kulgili deb o'ylay deb tashlagan yo, unaqa cringelarga uncha kulishga unchalik emasman. Men kutilmagan finallarga kulgim keladi ko'pincha. Ya, bu ham. Bu yerda bechora kuchukka ziyon yetdi. Bugungi videolar shulardan iborat edi bolalar, qo'rqinchli videolar, kulgili videolar bo'lsa, chindan ko'rsatgan kulgili, kuldirayotgan videolar bo'lsa, Telegramga tashlab qo'ysalaring, balki keyingi safar Telegramdan kelgan kulgili videolarda ko'rib chiqishga harakat qilaman. Endi rostdan kulaman. Endi bugun endi men shunaqa bolalar, agar final kutilmagan bo'lsa, men har doim kulaman. Shu men zaif tomonim bo'lgan, Nurbugan biladi, shu meni kuldirishi, shunga o'xshagan videolar tashlagan. Keyingi safar balki yana shunga o'xshagan video qilishga qaror qilsam, Telegramdagi videolarni tekshirishga harakat qilaman bolalar. Faqat bu try not to laugh uchun video deb tashlasalaring, men birdan aniqlashim oson bo'ladi va albatta adashmasam jonimam minusga kirib ketgan bo'lsa kerak. Shu lahzada bugungi videoni yakunlayman aziz do'stlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Barchasi kayfiyat ko'tarish uchun har doim kulib yuring. Kulmaslikka harakat qilmang. Kulgingiz kelsa va ha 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 deb bemalol ishlaringni chiqarib kulaveringlar. Uchrashguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.